Yo'l harakati sohasidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti, Vazirlar Mahkamasi, vazirlik va idoralarning normativ huquqiy hujjatlari demokratik, huquqiy, davlatda har bir tarmoq va sohani faoliyat yuritish tartiblari qonunlar bilan belgilanganidek, ularning ijrosini ta'minlash uchun qonun osti hujjatlar bo'lgan boshqa normativ huquqiy hujjatlar qabul qilinadi. O'zbekiston Respublikasining normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qonuniga asosan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qaror va farmonlari, Vazirlar Mahkamasining qarorlari, vazirliklar va davlat qo'mitalarining Adliya vazirligida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan buyruqlari bilan tasdiqlangan nizom va tartiblari tegishli soha xodimlari uchun bajarish majburiy bo'lgan normativ huquqiy hujjatlar hisoblanadi. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, avtomoto transport vositalari va shahar elektr transporti vositalari haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish tartiblarini belgilovchi bir qator qonun osti normativ huquqiy hujjatlar qabul qilingan. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 11-iyuldagi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 3127 sonli qarori qabul qilinib, ushbu qaror bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi to'g'risidagi nizom tasdiqlangan. Nizomda bosh boshqarmaning huquq va majburiyatlari belgilab berilgan. Ushbu qarorning 2-bandi bilan yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasida muhim o'rin egallovchi yo'l belgilari, axborot ko'rsatkichlari, yo'l harakatini tartibga solishning boshqa texnik vositalarini ishlab chiqarish vazifasiga ega bo'lgan UzAvto yo'l belgi davlat unitar korxonasi tashkil etilgan va uning vazifalari belgilangan. Jumladan, respublikaning barcha yo'llarida o'rnatilgan yo'l belgilarini taftishdan o'tkazish, ularni bosqichma-bosqich zamonaviy, yuqori intensiv nur qaytaruvchi qoplamali yo'l belgilari bilan almashtirish, yaqin joylashgan obyektlar xususiyatlari va qatnov qismining uzoqligini hisobga olgan holda ularning aniq ko'rinishi uchun sharoit yaratish imkoniyatini beruvchi konstruksiyalarga mustahkamlashni nazarda tutgan holda yo'l harakati sohasida standartlashtirish bo'yicha yangilangan normativ hujjatlarni tasdiqlash vazifasi topshirilgan. Shuningdek, Prezidentning ushbu qarori bilan yo'l harakati xavfsizligi xizmati bosh boshqarmasi ta'sischi bo'lgan UzAvtomoto belgi davlat unitar korxonasi tashkil qilindi. Qarorning 12-bandi bilan Ichki ishlar vazirligiga, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, boshqa manfaatdor vazirlik va idoralar bilan birgalikda 2017-yil 1-dekabrga qadar avtotransport vositalari haydovchilarini tayyorlash va qayta tayyorlash tizimini, shu jumladan o'quv jarayoni samaradorligini oshirish va o'qitishning zamonaviy usullarini joriy qilishni nazarda tutgan holda yanada takomillashtirish bo'yicha takliflarni Vazirlar Mahkamasiga kiritish topshirilgan. Ushbu qarorni ijro qilish maqsadida Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 31-mayda avtomoto transport vositalari va shahar elektr transporti vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish bo'yicha nodavlat ta'lim xizmatlari ko'rsatish faoliyatini litsenziyalash tartibini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 408-sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qaror bilan avtomoto transport vositalari va shahar elektr transport vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish bo'yicha nodavlat ta'lim xizmatlari ko'rsatish faoliyatini litsenziyalash tartibini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi nizom tasdiqlanib, unda avtomoto transport vositalari haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish bilan shug'ullanadigan ta'lim muassasalari uchun litsenziya olish tartibi joriy qilindi va litsenziya talab va shartlari belgilandi. Litsenziya talab va shartlarida avtomoto transport vositalari haydovchilarni tayyorlovchi barcha yuridik shaxslarda o'quvchilar uchun innovatsion texnologiyalar bilan jihozlangan
hajmi 40 kvadrat metrdan kam bo'lmagan 25 nafar o'quvchi uchun yetarli miqdorda stol stullar bilan ta'minlangan yoritish va isitish tizimlariga ega bo'lgan sinfxonalarning mavjud bo'lishi belgilab qo'yildi. Shuningdek, qaror bilan avtomoto transport vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish bo'yicha nodavlat ta'lim xizmatlari ko'rsatuvchi yuridik shaxslar har bir o'qituvchini o'quv dasturlari, turli pedagogik texnologiyalardan foydalanish yo'riqnomalarini o'z ichiga olgan batafsil texnologik xaritalar bilan ta'minlash, ta'lim oluvchilar uchun davlat talablariga muvofiq 3 o'lchamli animatsion effektlar va video kontentga ega elektron o'quv uslubiy qo'llanmalar bilan jihozlangan alohida auditoriyaning mavjud bo'lishi belgilandi. Qaror bilan ikkinchi ilova sifatida davlat ta'lim muassasalari va avtomoto transport vositalari va shahar elektr transporti vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish bo'yicha nodavlat ta'lim xizmatlari ko'rsatish faoliyatini amalga oshiruvchi boshqa yuridik shaxslarning o'quv guruhlarini ro'yxatga olish, shuningdek, imtihonlarni o'tkazish va milliy haydovchilik guvohnomasini berish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlanib, avtomoto transport vositalari haydovchilarini A, B, S, BS, D, BY, SY va DY toifalar bo'yicha tayyorlash va qayta tayyorlash tartiblari belgilandi. Mazkur nizomning 3-bobida davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining ro'yxatlash va imtihon olish bo'linmalarida imtihonlarga qo'yish hamda avtomoto transport vositalari va shahar elektr transporti vositalarini boshqarishga ruxsat berish tartibi belgilanib, o'qish muddati yakunida A toifadagi moto transport vositasini boshqarish huquqiga ega bo'lishi uchun 16 yoshga, B yoki S toifadagi avtotransport vositalarini boshqarish huquqiga ega bo'lish uchun 18 yoshga, D toifadagi avtotransport vositasini tramvay va trolleybuslarni boshqarish huquqiga ega bo'lish uchun 21 yoshga to'lgan shaxslarga hududiy yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatlash va imtihon olish bo'limida imtihonlar topshirishga ruxsat etilishi belgilandi.